السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O'tgan juma xutbasida men Alloh taolaning ro'za va Ramazonning maqsadi qalblarda taqvo paydo qilishdir deb marhamat qilganini aytib berganman. Bunga tegishli men Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamning ba'zi iqtiboslarini taqdim etgan edim. Ya'ni buni qaysi yo'l bilan hosil qilsak bo'ladi va biz qanday qilib taqvoni ixtiyor qilsak bo'ladi. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bu mazmunni bizning qalblarimizga singdirish uchun turli joylarda buni yanada izohlab berganlar. Toki qalblarimizga uning ahamiyati singib ketsin va bizning har bir amalimiz va xulq-atvorimizdan izhor etilsin. Zero agar taqvo bo'lmasa, unda Alloh taolaning roziligini hosil qilish uchun hech qanday ezgulik bo'la olmaydi. Har bir inson muvaqqat ezguliklarni qandaydir vaqtincha jo'shqinlik sababli qiladi. Ammo haqiqiy taqvo bo'lgandagina unda davomiylik paydo bo'ladi. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam shunday deydilar: insonning taqvodor bo'lishi uchun uning ibodat qilguvchi yoki faqat Alloh taolaning haq-huquqlarini ado qilguvchi bo'lishi yetarli emas. Aksincha, axloqiy me'yorlari ham yuksakroq bo'lgan kishi taqvodordir. Ya'ni inson o'zining axloqlari orqali o'zining ezguligi hamda taqvosining ta'sirini o'tkazsin. Chunonchi yana bir joyda u zot alayhissalatu vassalom shunday deydilar: axloqlar inson solih bo'lishining belgisidir. Yana u zot alayhissalatu vassalom bir mo'min hayotining maqsad muddaosi islom ta'limotining go'zalligini doimo oshkor etish bo'lishi kerak. Bu narsa taqvo yo'llaridan yurib yuqori darajadagi axloqlarni ko'rsatishdagina yuz bera oladi degan mazmunni izohlab shunday deydilar: taqvo ko'p qismlardan iborat bo'lib, takabbur, manmanlik, nopok mol va yomon axloqlardan saqlanish ham taqvodir. Yaxshi axloqlar ko'rsatguvchi kishiga dushmanlari ham do'st bo'lib qoladi
alloh taolo shunday deb marhamat qiladi: idfa billati hi ahsan, yomonliklardan saqlanish ham taqvodir, go'zal axloqlarni taqdim etish ham taqvodir. Undan dushman ham do'st bo'lib qoladi. Endi o'ylanib ko'ringlar, bu ko'rsatma qanaqa ta'lim bermoqda? Bu ko'rsatmadan Alloh taolaning maqsad muddaosi shuki, agar muxolif kishi so'ksa ham unga so'kish bilan javob qaytarilmasin, aksincha sabr qilinsin. Buning natijasi shu chiqadiki, muxolif kishi sizlarning fazilatingizga qoyil bo'lib, o'z-o'zi xijolat va sharmanda bo'ladi. Bu jazo esa sizlar o'ch olib jazolay oladigan jazodan qattiqroq bo'ladi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: aslida kishi bir kichkina narsa uchun qatl etishga ham boradi, biroq insoniyat taqozosi va taqvoning maqsadi shu emas. Go'zal axloqlilik bir shunday javhardirki, uning ta'siri o'ta qattiq ziyon yetkazuvchi kishiga ham o'tadi. Biroq fors tilida nihoyatda chiroyli gap aytgan: lutf kun lutf ki begona shavad halqa bigush, ya'ni yaxshi munosabatda bo'ling, begonalar ham ulfatga aylanib ketadi. Demak, bizning har bir amalimizni taqvoga bo'ysundirib, go'zal axloqlarni ko'rsatishimiz, bu usuliy narsani ko'z oldimizga qo'yishimiz kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalom axloqdan murod nima? Go'zal axloqlarni ko'rsatishning maqsad muddaosi nima? Bu axloqlar bo'yicha bizning oldimizda qanaqa namuna bor? Bu narsalarni izohlab shunday deydilar: eng birinchi axloq insonni inson qiladi. Biroq axloqdan murod faqat muloyimlik qilish degan ma'noni tushunmasin. Ya'ni axloqlar insonni inson qiladi. Uning ma'nosi faqat boshqalar bilan muloyimlik munosabatda bo'lish emas. Xalq va xulq ikki so'z bo'lib, bir-biriga qarama-qarshi ma'nolarni bildiradi. Xalq degan so'z zohiriy yaratilishning nomidir. Masalan, quloq, burun, hattoki sochlar ham xalqqa kiradi. Xulq esa botiniy yaratilishining nomidir. Shuningdek, inson va g'ayri inson o'rtasida farq qiladigan botiniy kuch-quvvatlarning barchasi xulqqa kiradi. Hattoki aql, o'y-fikr, bu barcha kuchlar xulqdan iboratdir. Xulq orqali inson o'z insoniyatini tuzatadi. Agar insonlarga topshirilgan mas'uliyatlar bo'lmasa, ya'ni inson o'ziga topshirilgan mas'uliyatlarni bajarmasa yoki u uchun mas'uliyatlar belgilanmagan bo'lsa, unda qarash kerak bo'ladiki, u insonmi, eshakmi yoki biror boshqa narsami? Xulq yo'q bo'lsa, unda faqat zohiriy shakl qoladi. Inson bo'lishi uchun oliy axloqlar kerak. U zot alayhissalatu vassalam davom etib shunday deydilar: agar bularda farq bo'lsa, unda insonning zohiriy shakli qolib, haqiqiy insoniyat barham topadi. U zot alayhissalatu vassalam davom etib yana shunday deydilar: inson aqldan ozganda unga tilba deyiladi. Faqat zohiriy shakl nuqtai nazaridan inson deb ataladi. Insonlarga xos aql va o'y-fikr unda yo'q. U undan umuman xoli. Demak, axloqdan murod Alloh taolaning roziligini izlashdir. Bu izlanish payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning
amaliy hayotlarida mujassamlashgani ko'rinadi. Alloh taoladan xohlaydigan narsalar axloqdir va Alloh taoladan xohlaydigan narsalar payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam hayotlarining har bir jabhasida ko'rinadi. Alloh taolaning roziligini hosil qilish bizning maqsad muddaomiz bo'lishi lozim. Shuning uchun o'z hayotimizni payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning hayotlariga muvofiqlashtirishimiz kerak. Bu axloqlar foydavor sifatidadir. Agar bunda sobit qadamlik bo'lmasa, uning ustiga bino qurolmaymiz. Axloq bu bir g'ishtni ikkinchisi ustiga qo'yishdir. Agar bir g'isht egri bo'lsa, to'liq devor egri bo'ladi. Biroq forscha chiroyli fikr aytgan: "G'ishti avval junihad me markaj, ta surayya miravat divar kaj." Ya'ni usta birinchi g'ishtni qiyshiq qo'ysa, uning ustiga tiklanadigan devor osmongacha ko'tarilsa ham qiyshiq bo'ladi. U zot alayhissalom shunday deydilar. Bu gaplarni nihoyatda e'tibor bilan tinglash kerak. Men ko'p odamlarni kuzatib, ularga e'tibor qilganman. Ba'zilar saxovat qilishadi, ammo shu bilan birgalikda g'azablanguvchi va tezda xafa bo'lguvchi bo'ladilar. Ba'zilar muloyim, biroq xasisdirlar. Ba'zilar esa g'azab va jahl holatida qaltaqlab jarohat yetkazishadi. Ammo kamtarlik va xoqsorlikning nom nishoni ham yo'q. Ba'zilarni kuzatganmiz, ularda xoqsorlik va kamtarlik yuqori darajada mavjud, biroq jasurlik umuman yo'q. Ya'ni ular g'azablanganda kamtarlik va xoqsorlik yo'q bo'ladi. Agar ular kamtarlik va xoqsorlikni ko'rsatsalar, unda kerak bo'lgan joyda ularda jasurlik topilmaydi. U zot alayhissalatu vassalam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xulqlari to'g'risida shunday deydilar. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan innaka la'ala xuluqin azim deb marhamat qilgan. U zot sallallohu alayhi vasallam o'z hayotlarining har bir jabhasida ibrat bo'ladigan xulqlarni qoyim qilganlar. Har bir mo'min o'z kuch-quvvatiga yarasha ularga amal qilishi farzdir. U zot sallallohu alayhi vasallam ba'zida notiqliklari tufayli bir guruhni lol qoldirar edilar. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday fasohatli va balog'atli nutq qilar edilarki, undan katta bir guruh ta'sirlanar edi. Ba'zida u zot sallallohu alayhi vasallam qilich va o'q maydonida jasurlikni ko'rsatar edilar. Saxovatga kelganlarida bir tog' oldinini ato etar edilar. Muloyimlikda o'z shonlarini ko'rsatib, qatl etilishi joiz kishini qo'yib yuborar edilar. Qisqasi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo ko'rsatgan bemisol komil namunadirlar. U zot alayhissalom shunday deydilar: bunga katta bir daraxtning misoli to'g'ri keladi. Inson uning soyasida o'tirib har bir qismidan o'z ehtiyojlarini qondirib oladi. Uning mevasi, guli, po'stloq va yaproqlari, hattoki har bir narsasi foydalidir. U zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xulqlari to'g'risida yana bayon etib shunday deydilar: jang paytida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yonida bo'lgan kishi eng jasur hisoblanar edi. Zero u zot sallallohu alayhi vasallam eng xatarli joyda bo'lar edilar. Subhanalloh, u zot sallallohu alayhi vasallamning shonlari naqadar go'zaldir. Ba'zida u zot sallallohu alayhi vasallamda shu qadar ko'p qo'y echkilar ediki, Qaysar va Kisroda ham o'shunchalik yo'q edi. U zot sallallohu alayhi vasallam barchasini bir so'rab kelgan kishiga topshirib qo'ydilar.
Bu ham u zot sallallohu alayhi vasallamning xulqlari izhoridir. U zot sallallohu alayhi vasallamda biror narsa bo'lmaganda nimani berar edilar? Yana bir boshqa ko'rinish mavjud. Agar u sallallohu alayhi vasallamda hukumat bo'lmaganda edi, o'ch olishga qudratlari yeta turib, qatl etilishi joiz kofirlarni qo'yib yuborishlari qandoq isbotlanar edi? Sahobalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va musulmon ayollarga qattiq aziyat va kulfatlar yetkazgan kishilar. U zot sallallohu alayhi vasallam huzuriga kelganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam la tasriba alaykumul yawm deb marhamat qildilar. Ya'ni men sizlarni kechirib yubordim. Shunday fursat topilmaganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning go'zal xulqlari qandoq oshkor bo'lar edi? So'ngra u zot alayhissalom shunday deydilar: sizlar menga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda bo'lmagan va nihoyatda komil darajada bo'lmagan xulqni ko'rsatinglarchi. Demak, ana shu komil namunalar to'g'risida Alloh taolo shunday deb marhamat qilgan: sizlar o'z kuch-quvvatlaringizga yarasha bu payg'ambarning namunalariga ergashinglar. Bu namunalarga ergashish uchun qattiq harakat qilishga to'g'ri keladi. Faqat og'izdan bu bir Alloh taolo payg'ambarining yuqori darajadagi namunalaridir. Biz bunga qanday ergasha olamiz deb aytib qo'yish yetarli emas. Alloh taolo sizlar bu namunaga ergashishlaringiz kerak deb buyurgan. Agar Alloh taolo bu namunaga ergashishga buyurgan bo'lsa, unda bu uchun harakat hamda qattiq intilish lozim. Chunonchi buni bayon etib, u zot alayhissalom shunday deydilar: inson qattiq tirishib harakat qilmaganda va duo ham qilmaganda inson qalbida bo'lgan qattiqlik va qorong'ilik bir ham topolmaydi. Ya'ni qalbda paydo bo'lgan to'sqinlik va qorong'ilikni uzoqlashtirish uchun duo hamda harakatning ikkalasi zarur. Chunonchi Alloh taolo innalloha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim marhamat qilgan. Ya'ni Alloh taolo biron bir qavmga kelgan ofat yoki baloni u qavm o'zi uni bartaraf etishga harakat qilmaguncha bartaraf etmaydi. Agar u harakat qilmasa, jasurlik ko'rsatmasa, kuch-quvvatini ishlatmasa, qandoq o'zgarish yuz beradi? Alloh taolaning valan tajdali sunnatillahi tabdila degan so'zlari bor. Ya'ni uning sunnati o'zgarmaydi. Demak, bizning jamoatimiz bo'ladimi, ha boshqalar bo'ladimi, u qattiq tirishib harakat hamda duo qilgandagina axloqlar o'zgaradi, aks holda yo'q. Hazrat Masih Maud alayhissalom insonning xulqlari qanchalik tubanlashib ketgan bo'lsa ham, agar u isloh qilmoqchi bo'lsa, isloh qila oladi. Buning uchun qattiq tirishib harakat qilishi lozim bo'ladi degan narsani bayon qilib, u zot alayhissalom hukamolarning tushunchalarini ham zikr qildilar va bir misolni taqdim etib shunday deydilar: hukamolarning axloqlarini o'zgartirish bo'yicha ikki oqim bor. Ulardan biri inson axloqlarini o'zgartirishga qodir deb tan oladi, ikkinchi esa qodir emas deb aytadi. Haqiqat shuki, sustlik va yalqovlik bo'lmasa va harakat qilib o'zgartirsa bo'ladi. Shu o'rinda bir hikoyat esimga tushdi. Yunonlarning atoqli faylasufi Aflatunga bir kishi kelib, eshikda turib, o'zining kelganini xabar qildi. Aflatunning usuli shu ediki, u kelgan kishining tuzilishi va qiyofasini bilmaguncha
ichkariga kirishga ruxsat bermas edi. U kelgan kishini qiyofasidan bilib olar edi. Xizmatchi kelgan kishining qiyofasini aytib berganda Aflatun xizmatchisiga unga borib, siz nihoyatda qabih axloqlarga egasiz. U siz bilan uchrashishni xohlamaydi deb aytib qo'ying dedi. U kishi Aflatunning bu javobini eshitib, xizmatchisiga siz ichkariga kirib, u nimani aytgan bo'lsa, u to'g'ridir. Biroq men o'zimning razil axloqlarimni bartaraf etib, o'zimni isloh qilib olganimni aytib qo'ying dedi. Shunda Aflatun dedi, ha, shunday bo'lishi mumkin. Chunonchi uni ichkariga chaqirib oldi va u bilan nihoyatda hurmat ehtirom bilan uchrashdi. Qaysi hukamolar axloqlarni o'zgartirib bo'lmaydi deb aytsa, ular xatodadirlar. Biz kuzatamizki, ba'zi ishchi xodimlar pora olishadi, ammo ular haqiqiy tavba qilganlaridan keyin biroq ularga bir tog' oltin bersa ham unga hech qaramaydilar. U zot alayhissalatu vassalam axloqlarni tuzatish to'g'risida e'tibor qaratib, bir misolni taqdim etib shunday deydilar: insonga o'z yaratilishida zaiflanish davri keladi, ya'ni inson zaiflasha boshlaydi. Uning zohiriy tuzilishida keksalik vaqti kelganda ko'zlari ko'rmay, quloqlari eshitmay qoladi. Qisqasi, tananing har bir a'zosi o'zining faoliyatidan cheklanib, taxminan ishlamay qoladi. Shuningdek, esda tutinglar, keksalik ikki xil bo'ladi: tabiiy va g'ayri tabiiy. Tabiiy keksalik yuqorida zikr qilinganidek tananing zohiriy keksaligidir. G'ayri tabiiy keksalik esa birovning o'ziga yuqqan kasalliklar to'g'risida tashvishlanmasligidir. Ya'ni inson o'ziga yuqqan kasalliklaridan xavotirlanmasa, u insonni zaiflashtirib, muddatidan oldin keksaytirib yuboradi. Jismoniy tizim shundayki, agar inson kasalliklarni davolamasa, tana zaiflashadi. Bu jismoniy tizimi bo'lib, tabiiy keksalik yosh o'tgandan keyin keladi. G'ayri tabiiy keksalik esa ayrim sabablar yoki ehtiyotsizliklar tufayli yuz beradi. U zot alayhissalom shunday deydilar: xuddi shunday ichki va ruhoniy tizimda ham yuz beradi. Zohiriy tizimda ikki xil keksalik bo'lgani singari, ruhoniy tizimda ham ikki xil keksalik mavjud. Agar biror kishi o'zining yomon axloqlarini yaxshi axloqlar va fazilatlar bilan o'zgartirishga harakat qilmasa, bu bilan uning axloqiy holati umuman tubanlashadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning farmonlari hamda Qur'on ta'limotidan har bir kasallikka dori mavjudligi isbot topgan. Biroq agar sustlik va yalqovlik insonni bosib olsa, unda halokatdan tashqari boshqa chora qolmaydi. Agar inson bir keksa kishi ehtiyotsizlik bilan hayot kechirganidek hayot kechirsa, unda qanday saqlana oladi? Demak, shu kunlarda bu sustkashliklarni bartaraf etish uchun Alloh taolo sharoitlar yaratib bergan. Bu oyda har bir kishi axloqlarini yaxshilashga e'tibor qaratishlari hamda kamko'slari va gunohlaridan saqlanishga ham e'tibor berishlari kerak. Agar kishi shunday atrof muhit bo'lishidan qat'iy nazar e'tibor bermasa, unda Hazrat Masih Maud alayhissalom marhamat qilganlaridek inson keksalik holatiga tushadi va unda hayoti yakun topadi. So'ngra inson Alloh taolo huzurida taqvosiz holatida hozir bo'ladi. U zot alayhissalom axloqlarni hosil qilish uchun tavba qilishga e'tiborni qaratib shunday deydilar:
tavba qilish darhaqiqat axloqlarni hosil qilish uchun nihoyatda yordamchi va qo'llab-quvvatlovchi narsadir. Ya'ni yuqori darajadagi axloqlarga erishish uchun ham tavba qilish lozim. Gunohlardan tavba qilish yetarli bo'lmay, yuqori darajadagi axloqlarni o'zida shakllantirish uchun ham tavba qilish zarurdir. Tavba qilish insonni komil qiladi. Ya'ni kimda kim o'zining yomon axloqlarini o'zgartirmoqchi bo'lsa, u uchun samimiy qalb hamda mustahkam iroda bilan tavba qilish shart. Shu narsani ham esda tutish kerakki, tavba qilish uchun 3 ta shart mavjud. Bularni takomillashtirmay tavbatun nusuh nomli chin tavba qilish imkoniyati hosil bo'la olmaydi. Bu uchala shartdan birinchi shart arab tilida aqlo deb ataladi. Bu yomon illatlarga turtki beradigan yomon o'y-fikrlarning bartaraf etilishini bildiradi. Ya'ni eng birinchi shart yomon odatlar, behuda o'y-fikrlar va axloqsizliklarni bartaraf etishdan iborat. U zot alayhissalom tasavvurlarning ta'siri kuchli ekanligi va shunday o'y-fikrlarni qanday uzoqlashtirishni izohlab deydilar. Inson biron narsani tasavvur qilganda mizoji undan ta'sirlanadi. Zero har bir amal yuz berishidan oldin bir tasavvurga ega bo'ladi. Demak, tavba qilish uchun birinchi shart shuki, inson yomon o'y-fikrlar va yomon tasavvurlarni tark etsin. Masalan, agar bir kishining biror ayol bilan nojo'ya aloqasi bo'lsa, u tavba qilishdan oldin uning shaklini xunuq deb qaror chiqarib, uning barcha yomon illatlarini o'z qalbida hozir qilsin. Zero men aytib o'tganimdek, tasavvur kuchli ta'sirga ega bo'ladi. Men sufiylarning tazkiralaridan o'qiganman. Ular tasavvurlarini insonni maymun va cho'chqa shaklida ko'rgungacha yetkazgan. Qisqasi, inson qanday tasavvurga ega bo'lsa, shunday tusga bo'yaladi. Demak, yomon lazzatlarga sababchi bo'lgan o'y-fikrlarni yo'q qilsin. Bu birinchi shartdir. Ikkinchi shart esa nadomat, ya'ni afsus qilishdir. Har bir insonning vijdoni unga har qanday yomonlikda tanbih berishga qodirdir. Biroq baxtsiz inson uni ishlatmaydi. Demak, gunoh va yomonlikka yo'l qo'yganida nadomat chekib, bu lazzat halovatlar vaqtincha hamda sanoqli kunlar uchun ekanligini o'ylasin. Ya'ni bu dunyodagi lazzatlar vaqtincha va o'tkinchidir. Yana buni ham o'ylasinki, vaqt o'tgan sayin bu lazzat va halovat kamayib boradi. Hattoki keksalik davrida barcha kuch-quvvatlar zaiflashganda nihoyat bu lazzatlarni tark etishga to'g'ri keladi. Demak, o'zining hayotida bu lazzatlar qo'ldan chiqib ketadigan bo'lsa, unda bularni hosil qilishning nima foydasi bor? U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: tavba qilishga e'tibor qaratgan inson naqadar baxtlidir. Tavba qilishda eng birinchi aqlo paydo bo'lsin. Ya'ni yomon o'y-fikrlar va behuda tasavvurlarni yo'qqa chiqarsin. Bu nopoklik va ifloslik barham topgandan so'ng afsus chekib, o'z qilgan ishiga pushaymon bo'lsin. Uchinchi shart mustahkam irodalilikdan iborat. Ya'ni kelajakda men bu yomonliklarga qaytmayman deb mustahkam iroda qilishdir. Inson davomiylikni ixtiyor qilganda Alloh taolo unga haqiqiy tavba qilishga kuch-quvvat ato etadi. Hattoki gunohlar undan umuman yo'q bo'lib, go'zal axloqlar va maqtovga loyiq ishlar uning o'rnini egallaydi. Bu axloqlarning g'alabasidir. Bu ishlar uchun kuch-quvvat ato etish Alloh taolaning ishidir.
Zira barcha kuch-quvvatlar egasi uning o'zidir. Al-quvvatu lillahi jamiya. U marhamat qilganidek barcha kuch-quvvatlar u uchundir. Inson zaif yaratilgandir. Xulqal insonu zaifa uning haqiqatidir. Demak, Allah Taoladan kuch-quvvat topish uchun bayon etgan har uchala shartni komil qilib, inson yalqovlik va sustkashlikni tark etib, boshdan oxirigacha shay bo'lib, Allah Taolaga duo qilsin. Allah Taolo axloqlarni o'zgartirib qo'yadi. U zot alayhissalatu vassalom qabih xulqlarni tark etishga harakat qiladigan kishi va tark etgan kishini bir jasur kishiga qiyoslab shunday deydilar: bizning jamoatimizga kuchli va pahlavon kishilarning keragi yo'q. Aksincha, bizga o'z axloqlarini o'zgartirishga va u uchun harakat qilishga qodir bo'lgan kishilar kerak. Darhaqiqat, tog'ni o'z joyidan jildira oladigan kishi kuchli hamda pahlavon emas. Haqiqiy jasur kishi o'z axloqlarini o'zgartirishga qodir kishidir. Demak, esda tutinglar, barcha kuch-quvvatlaringizni axloqlarni o'zgartirishga ishlatinglar. Zero haqiqiy kuch-quvvat va jasurlik ana o'shadir. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: axloqiy holat bir shunday karomatdirki, buni hech kim tanqid qila olmaydi. Shuning uchun innaka la'ala xuluqin azim deb marhamat qilinganidek, bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga eng kuchli va katta mo'jiza sifatida axloq berilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning favqulodda turli isbotlari boshqa barcha payg'ambarlarning mo'jizalaridan ko'proqdir. U zot sallallohu alayhi vasallamning axloqiy mo'jizasi eng birinchi o'rindadir. Uning misolini dunyo tarixi hech taqdim etolmagan va etolmaydi ham. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: men o'ylaymanki, kimda kim u yomon xulqlari va qabih odatlarini tark etib, go'zal xulqlarni o'zlashtirib olsa, u uchun o'sha karomatdir. Masalan, agar o'ta jizzaki va jahldor kishi bu odatlarini tark etib, muloyimlik va kechirimlilikni ixtiyor qilsa, xasislikni tark etib, saxovatga ega bo'lsa, hasadning o'rniga hamdardlikni ko'rsatsa, bu shubhasiz karomatdir. Xuddi shunday maqtanchoqlik va manmanlikni tark etib, kamtarlik va xoksarlikni ixtiyor qilsa, bu xoksarlik karomatdir. Demak, sizlardan karomat ko'rsatishni xohlamaydigan o'zi kim bor? Men bilaman, har bir kishi buni xohlaydi. Qisqasi, bu bir doimiy va tirik karomatdir. Inson o'z axloqiy holatini tuzatsin. Zero bu shunday karomatdirki, uning ta'siri hech qachon o'chmaydi. Aksincha, nafi uzoqqacha yetadi. Mo'min kishi xilqat va xoliq nazdida karomat sohibi bo'lsin. Ya'ni inson o'zida pokiza o'zgarishlarni paydo qilib, maqtanchoqlikni tark etib, xoksarlikni ixtiyor qilib, saxovatga odatlanib, hasadni tark etib, hamdardlikni ko'rsatib, bu fazilatlarni o'zlashtirib, yomonliklarni tark etsa, bu Alloh taolo hamda uning xilqati nazdida bir karomatdir. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: ko'pgina gunohkor va ayshu ishratga berilgan kishilarni kuzatganmiz. Ular favqulodda nishonni tan olmaganlar. Ammo axloqiy holatni ko'rib, ular boshini egib oldilar. Ular iqror bo'lish va qoyil bo'lishdan boshqa yo'lni topa olmadilar. Demak, sizlar ko'p kishilarning tarjimai holida
ularning axloqiy karomatlarini ko'rib haq dinni qabul qilganlarini topasizlar. U zot alayhissalom bu narsalarni bayon etayotgan paytda masjidda o'tirgan edilar. O'sha zahoti bir necha siklar faqirona kiyimlarda kelishdi. Ular mast bo'lgan holda bo'lib davraga kelib qolishdi. Yozadigan kishi shunday deb yozadi. Ular kelib shunday iflos gapirdilarki, undan bu jannat shimon davra buzilib qandaydir notinchlik paydo bo'lishi arafasida edi. U shunday deydi, biroq bizning sodiq imomimiz alayhissalom o'zlarining amaliy namunalari orqali aytayotgan axloqiy karomatni ko'rsatdilar. Bundan eshitganlar shunday ta'sirlandilarki, ular hissiyotga berilib, jo'shqinlanib, yig'lab yubordilar. Buzg'unchilar esa politsiya qo'lidan kaltaklandilar. Politsiya kelib, ularni ushlab kaltaklaganda ularning kayfi tarqib ketdi. Yana u zot alayhissalom iymon keltirishning turli sabablarini bayon qilib, shunday deydilar: Anbiyolarga muxolif fosiq kishilar, ayniqsa bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga qarshi bo'lgan kishilarning iymon keltirishlari mo'jizalarga asoslanmagan edi. Ular mo'jizalar hamda favqulodda nishonlardan tasalli topmasdilar. Aksincha, bu kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning go'zal axloqlarini ko'rib, u zot sallallohu alayhi vasallamning haqqoniyligiga qoyil qolar edilar. Axloqiy mo'jizalar, iqtidoriy mo'jizalar qila olmagan ishni bajara oladi. Al-istiqomatu fawqal karama ning ma'nosi ham xuddi shu. Sizlar sobit qadamlik, ne ajoyibotlar ko'rsatishni tajriba qilib ko'ringlar. Xususan, bu davrda karomatlarga kishilar unchalik e'tibor bermaydilar. Ammo agar biror kishining go'zal axloqli kishi ekanligini odamlar bilib olsa, unga murojaat qilishadi. Bu hech maxfiy ish emas. Maqtovga loyiq axloqlarning ta'siri turli oyat alomatlarni ko'rib, xotirjamlik va tasalli topmagan kishilarga ham o'tadi. Ba'zi kishilar zohiriy mo'jizalar va favqulodda nishonlarni ko'rib iymon keltirishadi. Ba'zi kishilar esa haqiqat va ma'riflarni ko'rib iymon keltirishadi. Biroq ko'pchiligining hidoyat hamda tasalli sababchisi go'zal axloq va xulqlar bo'ladi. Bugungi kunda ham sanoqsiz kishilar ahmadiyatni qabul qilishadi. Ular biron bir ahmadiyning axloqidan ta'sirlanib yoki ijtimoiy shaklda jamoatning axloqlaridan ta'sirlanib ahmadiyatni qabul qilishadi. Har bir ahmadiy bu narsani esda tutishi kerak. Axloqlar faqat uni taqvo bo'yicha oshirish uchun emas, balki u diniy burch bo'lib, boshqalarning isloh sababchisi ham bo'ladi. Shuning uchun har bir ahmadiy o'z axloqlarini kuzatib turishi lozim. Iymonning yo'l-yo'rig'i qanaqa? Buni izohlab u zot alayhissalom shunday deydilar: Alloh taoladan islohni talab qilish va o'z kuch-quvvatini sarf qilish ana shu iymonning yo'lidir. Ya'ni o'zining butun kuch-quvvatini sarflab, o'zini isloh qilish uchun Alloh taolaga duo qilish iymonni hosil qilish yo'lidir. Hadisda shunday deb varid bo'lgan: kimda kim ishonch bilan o'z qo'llarini duo uchun ko'tarsa, uning duosi rad qilinmaydi. Demak, Alloh taoladan so'ranglar, ishonch va xolis niyat bilan so'ranglar. Men yana shuni nasihat qilamanki, go'zal axloqlarni ko'rsatish o'z karomatini ko'rsatish demakdir. Agar biroq men karomat ko'rsatguvchi bo'lmoqchi emasman desa, u esda tutsin, shayton uni aldamoqda. Karomatdan murod takabbur va mag'rurlik emas. Karomat orqali kishilar islomning haqqoniyligi va haqiqatini hamda hidoyatni topishadi. Men sizlarga yana aytaman, takabbur va mag'rurlik axloqiy karomatlardan emas. Demak, u shaytonning vasvasadir. Qaranglar, yer yuzida tarqalgan millionlab musulmonlar qilich kuchi bilan yoki majburan musulmon bo'lganlarmi? Yo'q, aslo. Bu umuman noto'g'ridir.
islomning karomat ta'siri ularni tortib olib kelgan. Karomatlar turli xil bo'lib, ular jumlasidan axloqiy karomat ham bor. U har bir maydonda muvaffaqiyat qozonadi. Musulmon bo'lgan kishilar faqat rostgo'ylarning karomatlarini ko'rib ta'sirlandilar. Ular islomni buyuklik ko'zi bilan ko'rdilar, qilichni ko'rmadilar. Katta tadqiqotchi inglizlar islomning haqqoniylik ruhi shu qadar kuchlidirki, u begona qavmlarni islomni qabul qilishga majbur qilib qo'yadi deb tan olishlariga to'g'ri keldi. Axloq ham rizqqa o'xshaydi va uni izhor etish Alloh taolo bergan rizqdan sarf qilish kabidir. Bu ham taqvoning bir amaliy qismidir. Bu narsani bayon etib, u zot alayhissalom shunday deydilar: oddiy kishilar rizqdan murod yegulik narsalarni tushunishadi. Bu noto'g'ridir. Insonning kuch-quvvatlariga nimaiki ato etilsa, u rizqdir. Ilm va fan va hokazo ma'arif va haqiqatlar ato etiladi. Jismoniy shaklda daromadi miqdori ortadi. Buning barchasi rizqdir. Kishining iste'dodlari, uning axloqlari, mol davlati, ularning barchasi rizqdir. Rizqqa hukumat ham kiradi, go'zal axloqlar ham rizqqa kiradi. Alloh taolo shunday deydi: biz ularga nimaiki ato etgan bo'lsak, ular undan sarflaydilar. Ya'ni nondan non berishadi, bilimdan bilim va axloqdan axloq berishadi. Esda tutinglar, o'z mol davlatidan biron muhtojga biron narsa bermaydigan kishigina xasis emas, balki kimga Alloh taolo bilim ato etgan bo'lsa, uni boshqalarga yetkazishni xohlamasa, u ham xasisdir. Xasislar turli xil bo'lib, o'z salohiyatlarini yoki mol davlatini yashiradigan kishi ham xasisdir. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: birovga agar u o'rganib qolsa, biz qadrsizlanamiz yoki bizning daromadimiz azoyadi deb o'ylab, birovga bilim yoki hunarni o'rgatmaslik shirkdir. Zero ushbu vaziyatda u bu ilm yoki hunarni o'ziga rizq berguvchi hamda Xudo deb tushunadi. Shuningdek, o'z axloqlaridan foydalanmaydigan kishi ham xasisdir. Axloqdan foydalanishning ma'nosi shuki, qaysi go'zal axloqlarni Alloh taolo unga faqat o'z fazl va marhamati bilan ato etgan bo'lsa, uning xilqati bilan o'sha axloqlar bilan muomala qilsin. Ya'ni qaysi axloqlarni Alloh taolo insonga bergan bo'lsa, dastlab u o'sha axloqlarni hosil qilsin. So'ngra bu axloqlarni odamlar oldiga izhor etsin. Bu Alloh taolo ato etgan rizqining tarqatishidir. Boshqa odamlar uning namunasini ko'rib, o'zlari ham bu axloqlarni paydo qilishga harakat qilishadi. Ya'ni inson o'z axloqlari orqali go'zal namunalar ko'rsatganida, boshqa kishilar ham bu axloqlarni o'zida shakllantirishga harakat qilishadi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: axloqdan murod faqat til va so'zlarning muloyimligi emas, aksincha jasurlik, muruvvat, iffat, qancha kuch-quvvatlar insonga ato etilgan bo'lsa, darhaqiqat bularning barchasi axloqiy kuch-quvvatlardir. Bularni o'z o'rnida ishlatish axloqiy holat doirasiga kirgizadi. U zot alayhissalom o'z jamoat a'zolarining yuqori darajadagi axloqda bo'lishlari va o'z ichida o'zgarishni paydo qilishlari to'g'risida nasihat qilib shunday deydilar: kimki o'z qo'shnisiga o'z axloqlarida o'zgarishni ko'rsatsa, ya'ni oldin qanday edi va hozir qanday bo'lgan, u go'yoki bir karomatni ko'rsatadi. Bu narsa qo'shnisiga bir yuqori darajadagi ijobiy ta'sirni ko'rsatadi. U zot alayhissalom davom etib deydilar: ular bizning jamoatimizda qanaqa rivojlanish bo'ldi deb e'tiroz bildiradilar. Ular yolg'on va jahl g'azabga mubtalo bo'lib, bizga tuhmat qiladilar.
Bu narsa ular uchun sharmandalik emasmi? Inson yaxshiroq deb bilib bu jamoatga kirgan edi. Bir qobil farzand o'z otasining dovrug'iga sababchi bo'lganidek, bayat qilguvchi shaxs farzand hukmida bo'ladi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ahli ayollariga mo'minlarning onalari deb aytilgan. Go'yo payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barcha mo'minlarning otalaridirlar. Jismoniy ota yerga olib kelishi hamda zohiriy hayotga sababchi bo'ladi. Biroq ruhoniy ota uni osmonga olib boradi va haqiqiy markaz tomonga rahnumolik qiladi. U zot alayhissalom deydilar: sizlar farzand o'z otasining nomiga dog' tushirishini yoqtirasizlarmi? Tuhmat qilguvchilar sizlarda falon ayb bor deb tuhmat qilishadi. Buning ma'nosi shuki, sizlar jamoatni badnom qilmoqdasizlar. Biror kishi o'z farzandining uning nomiga dog' tushirishini va fohisha ayollarga borishini, qimor o'ynashini, aroq ichishini yoki boshqa qabih ishlar qilishini yoqtiradimi? Men bu ishlarni yoqtiradigan biror kishi yo'q ekanligini bilaman. Biroq noqobil farzand shunday ishlarni qilganda elning og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Farzandi shunday yomon ishlar qilganda xalq uning otasi to'g'risida gapirib, bu falonchining bolasi deb aytadilar. Demak, u noqobil bola o'zi otasining nomiga dog' tushirishga sababchi bo'ladi. Xuddi shunday biron bir kishi bu jamoatga kirganda uning sharaf va izzatini parvo qilmasa va unga xilof ish tutsa, u Alloh taolo huzurida so'roqqa tutiladi. Alloh taolo uni ushlaydi, chunki u faqat o'zini halokatga solmay, aksincha yomon ibrat bo'lib, boshqalarni ham saodat va hidoyatdan mahrum qoldiradi. U zot alayhissalom davom etib deydilar: imkoni boricha sizlar Alloh taoladan yordam so'rab, o'zingizning bor kuch va himmatingiz bilan kamchiliklaringizni bartaraf etishga harakat qilinglar. Agarda qo'lingizdan kelmasa, unda samimiylik va ishonch bilan qo'l ko'taringlar. Zero samimiylik va ishonch orqali xushu va tazarru bilan ko'tarilgan qo'llar quruq qaytarilmaydi. Men tajriba orqali shuni aytamanki, mening minglab duolarim qabul bo'lgan va qabul bo'lmoqda. Agar bironta shaxs boshqa insonlar uchun hamdardlik jo'shqinligini o'zida topmasa, uning baxil ekanligi bir turgan gap. Agar men nafa va xayri bor bir yo'lni ko'rsam, unda odamlarni u yoqqa baralla chaqirish mening farzimdir. Biron bir kishi bunga amal qiladimi yoki yo'qmi, buni e'tiborga olmaslik kerak. Demak, bizning har bir amalimizdan bu narsa isbotlanishi kerakki, biz u zot alayhissalomga bayat qilib, o'zimizda axloqiy va pokiza o'zgarishlarni paydo qildik. So'ngra buni odamlarga ham yetkazaylik. Bu narsa targ'ibot uchun yaxshi vositadir. Alloh taolo bizga taqvo yo'lidan yurib, o'z axloqlarimizda pokiza o'zgarishlarni paydo qilish va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning go'zal namunalarini ko'z oldimizga qo'yib, oliy axloqlarni izhor etishga kuch-quvvat bersin. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomning xohishiga muvofiq o'z hayotimizni kechirguvchi bo'laylik. Namozdan keyin men 2 g'oyib janoza namozini o'qitaman. Birinchisi Miya Ator Rahman sohibning amerikalik o'g'li Lutfur Rahman Mahmud sohibnikidir. U 2017-yilning 27-may kuni vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U kishi Bhera shahridan bo'lib, buvasi Hazrat Miya Karimdin sohib raziyallohu anhu Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi bo'lganlar. Ular 1894-yili bayat qilganlar. Uning rafiqasi Toliya bibi o'z eri bilan birga bayat qilgan edi. Ammo ehtimol to'liq ishonch yo'q edi.
u bir tush ko'rdi. Uning tushini Hazrat Masih Maud alayhissalom eshitib, shunday deb marhamat qilgan edilar: bu tushni ko'rgan ayol menga mukammal ishonmaydi. Ya'ni u bir shunday tush ko'rganki, undan Hazrat Masih Maud alayhissalom komil ishonchi yo'q ekanligini sezganlar. U zot alayhissalom shunday dedilar: agar u ayol menga mukammal ishonsa, Alloh taolo unga o'g'il ato etadi. Chunonchi shundan keyin ular Qodiyonga borib, Hazrat Masih Maud alayhissalomning quliga bayt qildilar. So'ngra Alloh taolo ularga o'g'il ato etdi. Hazrat Masih Maud alayhissalom Ator Rahmon deb ism qo'ydilar. Bu kishi Lutfur Rahmon sohibning otasi edilar. Marhum uzoq muddat Ta'limul Islom maktabida ham tabiiy fanlardan dars berdilar. Men ham maktabda u kishiga shogird bo'lganman. Marhum Miya Ator Rahmon sohibning to'ng'ich o'g'li edi. Pokistondagi Xudomul Ahmadiyada markaziy muhtamam sifatida xizmat qilgan. Al-Minor va Xolid jurnallariga muharrir bo'lib ham ishlagan. Shundan keyin Sierra Leone'ga ketib qoldi. U yerda uzoq muddat jamoat maktabida ishlagan. Keyinchalik nafaqaga chiqib Amerikaga jo'nab ketdi. U kishida notiqlik va yozuvchilik mahorati bor edi. Uning maqolalari ko'pincha Al-Fazl gazetasida chop etilar edi. Mahmud Mujib Asg'ar sohib shunday yozadi: u bir marta Pokistonga kelganda Xilofat nomli kutubxonada kitoblar izlayotgan edi. So'raganimda shunday javob berdi: Amerikada gazetalarda islom va Qur'onga qarshi bo'ladigan e'tirozlarga ishonchli kitoblardan javob tayyor qilib, ularga yubaraman. Gazeta hay'ati mening maqolalarimni to'liq chop etib ham qo'yishadi. Shuning uchun men kutubxonada kitoblarni izlamoqdaman. Atol Mujib Rashid sohib ham shunday yozadilar: mutolaasi o'ta keng bo'lib, diniy masalalarni teran bilar edi. Urdu va ingliz tilini to'liq bilib, urdu tilida nihoyatda tadqiqiy hamda ma'lumotli maqolalarni yozar edi. Ilmiy masalalarni izlashga qiziqar edi. Jamoat kitoblarini doimo o'qib turar edi. Bilimli va hozir javoblikda yetuk kishi edi. Halil Mubashshir sohib Sierra Leone'dagi jamoatning amiri bo'lgan. U shunday deydi: biz 20 yildan ko'proq muddatni birga o'tkazdik. Men marhumni nihoyatda yaqindan ko'rganman. U nihoyatda o'zgacha xususiyatlarga ega bo'lib, g'oyatda xoqsor va kamtarin inson edi. Shu darajada kamtarin ediki, men uni so'zlar bilan ifodalay olmayman. Bu mubolag'a emas. Haqiqatda u kishi shunday inson edi. Alloh taolo u kishiga notiqlik va yozuvchilik mahoratini ato etgan edi. U kishi Ahmadiya maktabida dastlab o'qituvchi bo'lib ishlab, so'ngra direktor bo'lgan. Barcha tashkiliy ishlarni nihoyatda go'zal uslubda bajargan. Namozlarni xushu va xuzu bilan ado etuvchi, Alloh taolaning ne'matlariga shukr qilguvchi, chandalarda muntazam sadaqa va ihson qilguvchi, jamoatning moliyaviy chaqiriqlariga peshqadam sifatida qatnashuvchi inson edi. Xilofat bilan ko'p mehr muhabbatda bo'lar edi. 1988-yili 4-xalifa ish safarlari bilan Sierra Leone'ga borganlarida marhum ko'p xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. Huzurga bo'lgan odob hamda ehtiromni ko'rishga loyiq va boshqalar uchun ibrat edi. Bu yerga ham kelgan edi. Men bilan eskidan aloqasi bor bo'lib, biroq xalifa bo'lganimdan so'ng uning munosabati umuman o'zgarib ketgan edi. Da'vatchi Fazl Ahmad Shohi sohib shunday yozadi: bir marta nasroniylar Manat bu shahrida odamlarni to'plab to'qima mo'jizalarni taqdim eta boshlagan. Marhum ularga yozma turda javob qaytarganda nasroniylar javobsiz qoldilar. Bu voqeadan g'ayri ahmadiy masjidlari imomi ham nihoyatda quvondilar. Alloh taolo marhumni mag'firat qilib, u bilan marhamat muomalasida bo'lsin, uning darajalarini yuksaltirsin.
uning ezgu ishlarini avlodlariga davom ettirishi uchun kuch quvvat ato etsin. Ikkinchi janoza Mirza Munavvar Ahmad sohibning o'g'li Mirza Umar Ahmad sohibnikidir. Bu kishi 5-iyun kuni tushki soat 2 da Tohir nomli kardiologiya institutida 67 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Bu kishi men bilan tengdosh va bolalik do'stim edi. Biz yoshligimizda birga o'ynar edik. Ko'p fazilatlarga ega edi. Men xalifa bo'lganimdan keyin shu narsani kuzatdimki, qarindoshchilik, tengdoshlik, bolalikda birga o'sganimiz, bulardan qat'iy nazar uning hurmat ehtiromi va muhabbati boshqalar uchun ibrat edi. Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin. U kishi Said Ahmad sohibning qizi Amatul Qofiga uylangan. Rafiqasi Hazrat Mir Muhammad Isoq sohibning nevarasidir. 3-xalifa ularning nikohini o'qigan edilar. 5 farzandi bo'lib, 3 qiz va 2 o'g'li bor. Uning kenja qizi Vaqf-e Nov harakatiga ham qo'shilgan. U Review of Religions nomli jurnalida ishlamoqda. Bir qizi doktor Fariha, doktor Hammos sohibning rafiqasidir. U Lajnai Mollada turli lavozimlarda ishlagan. Uning singlisi Amatul Hay ham shu yerda yashaydi. U doktor Hamidullah Xon sohibning rafiqasidir. U ham jamoatga xizmat qiladi. Marhumda o'z hayotini bag'ishlash orzu istagi bor edi. Men xalifa bo'lganimda menga uchrab, men oldin ham vaqf uchun yozgandim. Men vaqf qilmoqchiman dedi. Uning ba'zi iste'dodlarini men bilar edim. Shuning uchun men uning vaqfini qabul qilib, uni Rabbada sadr umumiyning noibi etib tayinladim. Alloh taolaning fazl marhamati bilan u nihoyatda go'zal uslubda o'z mas'uliyatlarini bajardi. Uning rafiqasi shunday deydi: "Menga kelib, mening vaqfim qabul bo'ldi" dedi. Men unga ayniqsa Rabbaning uzoq mahallalariga xizmat safari bilan boring. Ular o'zlarini jamoatdan orqada qolgandek his qilishadi deb ishlash to'g'risida ko'rsatma bergan edim. Chunonchi u kishi hayotining oxirgi daqiqasigacha bu ishni chiroyli uslubda uddaladi. U yerda kambag'al kishilar u kishidan rozi edilar. U kishi nihoyatda kamtar edi. Masalalarning tub mohiyatini tezda ilg'ab, Alloh taolaning fazl marhamati bilan go'zal uslubda hal qilar edi. Sadr umumiy ham shunday deb yozdi: "Ba'zi murakkab masalalarni biz u kishiga topshirar edik. U kishi go'zal yo'sinda ularni hal qilar edi. U kishining gapni tinglab, ikkala tomon ham rozi bo'lar edi. Ba'zi kishilar biz u kishidan qaror chiqartiramiz, zero u adolat bilan qaror chiqaradi" deb aytar edilar. O'z bolalari bilan ham, boshqalarning bolalari bilan ham nihoyatda muloyim munosabatda bo'lar edi. Bolalarni juda sevar edi. Xilofat bilan boshqalarga ibrat bo'ladigan aloqasi bor edi. Bu narsani uning farzandlari, rafiqasi va u haqda taassurot bildirgan boshqa kishilar ham izhor etganlar. U saraton kasaliga chalinib, kasalligining oxirgi kunlarida o'ta kuchsizlikni his qilar edi. Ahvoli ozgina yaxshilanganda darhol ishiga chiqib ketar edi. Sababi o'tgan kunlarda u bu yerga kelganida men unga ish xonangizga borib turing deb aytgan edim. U kishi bu zamon xalifasining buyrug'i deb o'z xastaligini inobatga olmay muntazam ishxonasiga borib turdi. Xastaligiga qaramay o'z mas'uliyatini nihoyatda go'zal uslubda bajardi. Qizi shunday deydi: "Bu yerga kelganida shifokor uni tekshirib, sizning xastaligingiz xavfli deb aytdi. Otam javoban, mayli, hech qisi yo'q. Alloh taolo shifo ato etguvchidir. U xohlagancha hayot ato etadi" dedi. Ingliz shifokor: "Ba'zida bemorlar buni eshitib qo'rqib ketishadi.
ammo u kishi o'ta jasurlik bilan gapirmoqda deb aytdi. Shuningdek, Nuriy sohib ham bunday yozadi. U kishiga 3 ta xastalik bo'yicha tashxis qo'yilgan edi. Qand kasali, yurak kasali, bundan tashqari jigar saratoni kasalligi ham bor edi. Biroq u kishi bu kasalliklar bilan mardlarcha kurashdi. Xastalik davrida men uning ba'zi fazilatlarini kuzatdim. Hech qachon tilidan shikva shikoyat keltirmas edi. Alhamdulillah, men yaxshiman deb aytar edi. Shifokor va boshqalar uni ko'rgani kelganda ishora bilan ularni o'z yoniga o'tirishni aytar edi. Qamar Sulaymon sohib shunday deydi: 4-xalifa rahimahulloh taolo vafot etganlarida men Londonga ketayotgandim. Menga yopiq konvertni berdi. Uning ustiga 5-xalifaning xizmatiga degan so'zlar yozilgan edi. Yana menga bu mening bayt xatimdir. Kim xalifa etib saylansa, u kishining xizmatlariga taqdim etib qo'ying dedi. U xilofat tizimining davom etishi va haqqoniyligiga shu qadar ishonar edi. Sadr umumiy sohib ham shunday yozadi: ko'p fazilatlarga ega bo'lib, o'ziga topshirilgan ish to'g'risida hisobot topshirmaguncha tinchlanmasdi. Shuningdek, ko'p kishilar u kishi to'g'risida o'z taassurotlarini bildirgan. Barchasi uning xohisorligi, muhabbat bilan uchrashishi hamda xilofat bilan o'zgacha aloqasi to'g'risida yozganlar. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Farzandlariga ham uning ezgu ishlarini davom ettirish va xilofat bilan bog'lanib turishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله